Assalomu alaykum aziz kuzatuvchi do'stlarimiz. Sizlarga o'ta muhim bir savol bermoqchimiz. Juda ham chuqur tafakkur qilib, keyin javob bering. Chunki bu savol sizning dunyo va oxirat hayotingizdagi muhim bo'lgan asl haqiqatni topishga yordam berishi mumkin. Hozirgi kunda sun'iy intellektdan foydalanmagan musulmon bo'lmasa kerak. Sun'iy intellektdan foydalanish shirk emasmi? Siz mana shu savolga javob berishga harakat qilib ko'ring. Bilmasangiz mullalardan so'rang. Keyingi suhbatlarimizda siz bilan mushohada qilamiz. Javoblaringizni izohlarda kutib qolamiz. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchi do'stlarimiz. Sizlarga o'ta muhim bir savol bermoqchimiz. Juda ham chuqur tafakkur qilib, keyin javob bering. Chunki bu savol sizning dunyo va oxirat hayotingizdagi muhim bo'lgan asl haqiqatni topishga yordam berishi mumkin. Hozirgi kunda sun'iy intellektdan foydalanmagan musulmon bo'lmasa kerak. Sun'iy intellektdan foydalanish shirk emasmi? Siz mana shu savolga javob berishga harakat qilib ko'ring. Bilmasangiz mullalardan so'rang. Keyingi suhbatlarimizda siz bilan mushohada qilamiz. Javoblaringizni izohlarda kutib qolamiz.